Endi keyingi ovoz Roblox ekan. Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Kim Telegram kanaliga kirgan bo'lsa, sirlarimni biladi. Buni ko'rmanglar hozircha sizlar. Chunki bu Telegram kanalda men esa Robloxga kirdim va onlayn odamlarni qidirishni boshladim. Ya bitta bironta ham onlayn odam yo'q. Bugun menimcha OPlar ko'payib ketibdimi? Oh my God. Yangi rangi hamma nima bor. Berry Granny House Scary Orb. Mana shuni o'ynaymiz, do'stlar. Давай mi? Надо. Давай o'shani o'ynaymiz. Mana shuni o'ynamayman. Kiramiz endi. Like va obuna bosib qo'ying. Uncha kontent uchun. Qachon jonli efir qilamiz desalaring, bilmadim. Ko'proq obunachi yig'ilib, ko'proq obunachi ko'paysin, keyin jonli efir qilamiz. Kommentariy yozishni boshlaysizlar. Bo'lsa, bilaman. Do'stlar, bugun jonli efir qilishim mumkin. Bugun qarab turinglar menga. Jonli efir qilib qolishim mumkin bugun. Biz ham ko'rdik. Mana buni nima edi? Hech kim ko'rmadi mana. Hozir. Mana ikkala mana ko'rmadi hech kim. Tishi ko'zoynagi qo'li yarimta va cho'loqmi bu? Yeb, voy, shunaqa. Easy turibdi. Easy deb boshlaymiz do'stlar. Easy. Easy mi? Endi men nima qilaman? Qolib ketaman shu do'stlar. Mana qochishlik bo'lyapti. Shuni boya aytmoqchidim. Yoningizda yurganini bildim. Do'stlar, bu yoq qochish do'stlar. Easy'ni bosdim. Easy bosildi, easy. Harika. Ummatjon kim ekan? Chidim. Yo'q, shunaqa bo'lsa, Odatdan kiramiz. Qot. Просто qot. Shuncha vaqt bekorga ketdi. 4 minut, 4 minut. Men o'shanda topuvdim. Boshqa o'ynaysan. Agar men shunday kirmasa, boshqa o'ynaymiz do'stlar. Demayman. Kredit tezroq. Kirdi. Birinchi oshxona uyimiz. Do'stlar, 5 minut ketyapti. Sizni kirsang kir. Bunday degan bo'lsa, bu stolda turgan shoirlar. Kirdi do'stlar. Egasiga Baqqani. Gaplashsa, Kirdi. 5 minut vaqtimni oldi. Hali 7 minut bor. Obro'ga olib borgan. Qarab turib, Ketyapti. Mana kirib, ko'rib tushmagandan keyin Bobur aka olgan uyda dehqon nomerini olib Eng obdan oladigan o'zi shular, qolgan hamma kelgani. Opajon, ovqat pishiryapsiz. Hozir mana 5 Yeb qo'y. Annasiga o'ldiradi. Ochilsa olib ketadi. 5 8 bular ikkalasi bitta bozorda sotadi. Qanday unaqa? Kimlar men bilan ko'rdiribdi. Tangam ushlaymiz. 5700 ham oldi. Tepkin. Tangani olish kerak. Yeb hech qachon qilib yurmayman taqdirni. Seni kechirmayman. 100 yil ichida kechirmayman. Yeb bu tishini qaraydi, odam qo'rqitadi. Ichib ko'raylikmi? Chek qo'yib qo'yish kerak boshimga. Hech ham yaxshimi endi. 4800larga sildasalaring, Olamiz. Olamiz. Ular 5 kishi kelar ekan. Olindi. Buni olish kerak avvalroq. Keyin chiqamiz. Qo'rqitadi. Kimni deb qo'rqitdi? Qo'rqitdi, kimlar deb qo'rqitmadi. Bu pesha? Pesha ekan. 199 ming. Dunyoda shuncha pul yo'q. Men ham ko'rganman, Bobur aka bilan o'sha uyni siz ko'rganman, dehqonga aytganmiz, odam olib kelamiz deganmiz. Mayli. Unga birorta pastlik olib kelsa ham biz xafa bo'lmaymiz, Bobur aka. Bundan oldin ham chiqib ketdi. Boya o'tda Aka obunachimdi. Gaplashdi, aka cho'ta bu yoqmayapti, sovg'aga ham aralashyapti. Men ushib berdim, borma, shopirmisan dedi. Shopirligingni qil desam, bo'ldi bo'ldi deb o'tiribdi, kattaroq bola. Orada ikkinchi ham Qora beradi 80 so'm 80 so'm desa, yarmiga 100 so'm oladi. Obunachim ketdi. Kelganiga 100 so'm, hali bir xillariga 150 so'm bosib yuboradi. 5700 dan olib 150 so'mdan pul tashlab ketdi. ishlayapti. O'zi yaxshi sholi bizda, Akbar aka, yaxshi sholi bizda, hamma yaxshi sholi mana shu atrofda. Siz Bu yoqdagilarning hammasini ko'rib keldim. Bizda anavi chol bor-ku, sunnatni dadasi. U yoqdagi eng zo'r sholilar ana shunaqa. Men hammasini ko'rdim. U zo'rlari bor, bizni ko'rsagan. Unaqa qarang, mana hallagani jiyanniki bor-ku, bittasi. Anaqalar turibdi, uni 7 yil deyapti u yoqda o'sha narsalar. Nasıl? Bizni yangi chiqamiz. Shunga pishiq bu, pishiq. Demaydi, chunki kirib ketdi-da, boshqa yoqlarga 7 ming olgan, 6,5 ming deyapti. Bundan dabdalalarni Akbar aka Sirdaryoga borgan, haqiqatdan bitta soli ko'rdim. Haqiqatdan bor ekan, 6,5, 6 ming bor. 6 ming bor, bermani haligi o'g'riga bilmayman, qanchaga sotib sotib olib ketyapti. Obunachi o'ziga pastga tushib ketibdi. Bular birdan tushadi. Ketamiz. Hali bo'ldi. Bo'ldi. Men to'xtatib turaman, namozni olib chiqaman. Chunki vaqt yetmadi, mana qotdi yana telefon. Endi pullar chiqaraman. Video tugadi, yaxshi qo'ying.